Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kimga lesalar, apalaftalar, mishalkalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Kaminterim qishlog'idan bo'lyapti. Akalar, mana. Sergeli zavod 1.7 stenali. Svarkasi polavtomatda bo'lgan. Undan tashqari заводской крючок. Narxi 700 ming so'm. 2 metrligi. Ikkita oyoq, ikkita kashak, bitta paddon bo'ladi. Undan tashqari lesani 1 metrliklari 560 ming so'mdan bo'lyapti. Lesani har xildan bor. Zakazga qarab tayyorlab beraveramiz. Michalkalarni hokimlikli variant 4 million so'm bo'lyapti. Alyumin motor, uporlari, hamma narsasi berilgan orqasiga. Kabeli montaji tashqaridan bo'ladi. Undan tashqari mis motorli 4 million 200 ming so'm bo'lyapti. Yangi gidrolika rulli varianti esa 6,5 million so'm. Bachoklar sotilaveradi. Kimga kerak bo'lsa, narxi 1 million so'm. Apalavkalar 50 lik razmeri 8 million so'm. Undan tashqari 63 lik razmerlari esa 10 million so'm. Orqasiga 2 ga 4, 1.7 stenali profil qo'yilgan. Rulli mishal kolonnalar 3,5 million so'mdan. Mana. Eng yaxshisi pachimlikli variant, qohma variant bo'ladigan bo'lsa, turba bir-biriga yeyilib ketadi. Ha, bunda esa ustalar o'zi ham remont qilsa bo'laveradi, pachimlik ketsa. 1 metrli apalavkalarimiz qalinligi 208. Undan tashqari qo'shimcha listlari beriladi. Narx 16 million 400 ming so'm. Dastavkasi ichida butun O'zbekiston bo'ylab. 63 lik apalavkamiz 10 million so'm. 10 million 200 dan butun O'zbekiston bo'ylab dastavkasi tekin. 8 million 200 ming so'm 50 lik apalavkamiz. Orqasiga 2 ga 4, 1.7 stenali profil qo'yilgan. Agar buni 2 ga 3 profil qo'yib beradigan bo'lsak, arzonroq bo'ladi, lekin uni tavsiya qilmayman men. Aravalar optim narxi. Mishalkalar. To'g'ridagi mishalka 3,5 million so'm. So'z rang mishalka esa 4 million so'm. Motori alyumin motor, rossiyskiy.